Ha, Jahongir ukajonim mana stanogimizdan to'g'rilab oldik ukajon. Ha, xudo xolasa endi mana rushni ishlarga odam qo'llarim og'rib charchab qoldi. Mana kattamizga rahmat bizga zo'r apparat kitobi ishimizni yengil qildi. Otasiga rahmat. O'yinga charchadik bugun kamgina dam olaylik, chaqchaq qilaylik. Chaqchaq qilamiz ukajon. Ha, endi xudo xolasa mana uka musofir yurtda yuribmiz. Ishlar ketyapti o'ziga yarasha. Ha, xudo xolasa bu mehnatlardan samarasi bor uka. G'ayrat qilib ishlasak, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. O'zingda nima gaplar ukajon? Nima yuribmiz aynalib? Ishlar ketyapti. Ishlar mana shunday ketyapti. Ha, gapir uka. Uydagilar hamma tomon tinch. Tinch? Ha, yaxshi. Bugun nima gaplar uka? Bugun nima ish qilamiz? Ish tugatamizmi, ketamiz? Tamom, ketamiz. Ketamiz deysanmi? Bugun Zayobini bugun mnogo ishdi. Ko'p ishladik-a bugun. Ko'p ishladik. Ha, mayli uka. Shu endi rizq tergani shu Rossiyaga kelganmiz, bola chaqa. Endi sen uylanmagansan. Ish deb nima qilasiz? Boramiz bir kun dam olamiz. Dam olamiz. Bir Natasha bir xotin bor. Xo'sh. Boramiz bir santexnicheskiy ishi bor. Ha, sizga ish taklif qilishdimi? Taklif qilgan. Boramiz bugun kecha. Shu santexnicheskiy qilamiz. Boramiz bir kun dam olib. Bu qanday bo'lar ekan ukajon? Chotki bo'ladi. Bu misal menga to'g'ri kelmaydiganroq o'xshayapti-da. Nimaga? Endi bizlar uka oilali insonmiz. Qanday bo'lar ekan? Mujik emasmisiz? Mujik odam. Mujigimizda endi ishlagani kelganmiz. Qanday bo'ladi? Ish ham bo'ladi-da, ish deb o'lib ketasizmi siz? Lekin bu bir dam olish kerak-ku. Lekin bu gapingiz ham to'g'ri. U deyman, Natasha bu chiroyli ayol bo'lsa kerak-a? Вообще четко. U ruskilar chiroyli bo'ladi dedi ham, ruslar bo'ladi. Вообще chiroyli. Bu gaplashib qo'yamiz o'zi. Hamma 100% bugun kechasi boramiz. Hamgina santexnicheskiy ishi bor. Ha, shuni qilamiz. Keyin magazindan xaritib bir o'tirib, bir kun dam olib. Qanday bo'lar ekan bu odam hech boshqacha bo'lib ketyapmiz-da. Chotki bo'ladi, hech nima bo'lmaydi. Ha, bir marta bordik-da. Shuncha ishlaysiz. Bir o'ylab ko'rish kerak-da bu narsani. Endi bizlar oilali insonmiz, qanday bo'lar ekan shunga odam xijolat bo'laman-da. Xalqi siz kelishinga ham qancha bo'ldi? Kelishingizga shu yerga Moskvaga. Ha, bizga ham bir 5 oy, 6 oylar bo'lib qoldi. Endi sabr qilyapmiz. 6 oy bo'lsa borish kerak-da, bir boramiz, bir o'tirib, dam olib. Ha, bo'lmasa ishlarni tugataylik hozir. Ustalar. Yani. Her zaman da olib turmang 100 ta ustalar.